Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Mastomuz bo'laman. Bugungi videoyimizda meni kartamga donat qilishingizni so'rab qolaman. Pastki raqamlarga tushamiz va o'sha raqamlardan donat qilishingizni so'rab qolaman. Donat qilgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. U donat qilish nimaga, u tilamchilikmi degan ma'noni keltirmaydi. Bizni videolarimizni zo'rroq va sifatliroq qilishda yordam hisob bo'ladi. Agar donat qilgan, agar sizlar 100 000, 150 000 donat qilinglar demayapman. Xohlasanglar 100 so'm, yo'q, 100 so'm tashlamayman. Xohlasanglar 1000 so'm, xohlasanglar 10 000, xohlasanglar 1 million tashlanglar. Menga farqi yo'q. Lekin donat qilsanglar bo'ldi. Do'stlar, hammaga xayr, kelgusi videolarimizda ko'rishguncha. Bay bay. Obuna, layk, donat. Pastki donatimiz pastdagi raqamlarda yoki kommentariyada tushib qoldiriladi. Yoki mana shu tikkada qarasangiz, короче, karta raqamimizni pastda kommentariyada yoki kommentariyada yozib qoldiramiz. Hammaga xayr, kelgusi videolarda ko'rishguncha. Bay bay, obuna bo'lamiz, layk bosamiz, donat qilamiz.